Assalamu rahmetullahi ve berekatuhu. Hoş geldiniz Gülsara kızı meslekleri kanalı gel. Karıyla ne mal ben bugün sizler bilen. Hamamız bugün Gülnara Bey'le benimce kulları sandıqdan çıktı. İnşallah şuna bu sun iş kılıp. Karıyla ne mal kıldım? Bana gürüç. Tuz salıp, su salıp, gürütçü kaynayıp. Yani bunu tez kareli pişip getirdik dedi. Sal kalışıya sal kalktı. Hazır bunu içi. Suz valamız ortalı. Hemen akıp, sekin. Şaşmazsa suz valamın. Şunu bar gemde nukul. Mamına kap gelemen kottasın diyeyim ben de. Hayalimden çık getirdi. Mamına akıp suunu akız valamız ortalı hemmesini. Mesela akıp, hazır hemmesini suz valamın gürütçü. Gurucu pişip gitmezsin. Ben meşnaka münnen emsel aldım alış gereydi. Ben hazır çalıp konmen de. 5 minit alırım alışım gereği. Ben kareli guruç hal pişmegen. Lekin bu yam ucu uttu de. Sen münnen em pişmegen bulsun gurucu ile. Onunla. Az hemen süz vali. Bana kareli ne mele kıldım. Guruçlarına süz valdım. Bana kareli. Bu yeni bir pas tutturur. Sal uttu deyim. Yani ki sizlerce bundan kola sal hamra bulursun sizler. Yani sal yakşı. Lekin hal kattı bu. No, bundan sal yani hamra bulsun. Bundan yakşı deyim. Tak şimdi ne kılalım? Hazır ihtimalle. Ne mele bu takıl yanım. Hazır. Bana bu çıktı. İyi yani bana sal kamera bir kasadan. Kulaz kalem iki kasa mamtadan çıktı diye çizgiden sen böyle. Bunu ap koyamız soğuk duradı. Böyle bunu ap koyamız. Tamam, yapıp koyamız bunu. Şimdi ne kılalımız hazırca. Sizlere yeni bir nesan kursettim. Ben. Yaşlıge bu. Ben de kutlu yaşlıge hem zor nesan bu. Kareli bu çi. Mana guruchcha suvi de ko'rasizlarmi? Mana mana shunaqa holga keltirasizlar-da. Guruchcha suvini noboda mana 1 yosh, 1,5 yosh bolalar ichib ketyapti. Masalan, chaqaloq hali sut ichadi. Mana mana shunga sut qo'shasizlar-da, qaynatib, yaxshilab. Mana mana shunaqani ichib. Endi sizlarga gapirvasam qizim qo'ng'iroq qildi. Mana shungacha mana mashinga sut solasizlar-da ichirsanglar rosa yaxshi. Buni chunki o'zim ko'rganman, o'zim bilganman, shunaqa ovqat rosa ichirgan birov bilaman-da. Men o'zim emas, bittasi yaqin odamim. Mana bolasini ichib ketaverardi, lekin bolani ichib ketmasligi uchun yana bitta sizlarga maslahat beraman. Hozircha rosa ko'plar ko'rganman-da o'zim. Albatta mana chaqaloqchalar bormi? Hozir hamma pampers kiygizadi, to'g'rimi? Mayli pampers kiygiz bo'lganingizki, albatta tursichalarni ishtonchalarning ichidan dazmon qilinglar. Albatta qilinglar. Eng yaxshi narsa shu bola kasal bo'lmasligi uchun maykachasini ichidan dazmolcha qilinglar. Raspashonkachasini, tursichasini, ishtoncha to'rtta narsani albatta dazmol qilinglar. Har doim azizlarim. Ana o'shanda ko'rasizlar, bolalar hech qachon kasal bo'lmaydi inshaalloh. Keyin har doim chaqaloqlarni mana bunaqa qorinchasiga i orqasiga doka tikib qo'yinglar. Mundaq qilib mana hozir ko'rsataman sizlarga. Mana doka bo'lsa, mana men hozir qilaman. Mana sizlarga ovqat ichida lifhack. Mana doka mesela, mamda doka, mana mashinda qalinlikda doka tikiladi, bundoq qilib. Qo'lda. Mana mashin har doim tursin, to'rtta qilib qo'yinglar shunaqani. Qo'yasizlar, telladimi olasizlar. Mana meni aytdi deysizlar. Agar shu bolalar kasal bo'lsa. Butun to'rtta bolamni bir marta ukol olishmagan bolalarim. Chunki faqat mana masalan almashtiraveram erinmasdim. Dazmonsiz kiyim kiygizmayman. Keyin bolalarning kiyimini iloji boricha kir suvida yuviladi. Keyin chaygandan ham 2-3 marta chayila. İçini üstünü qilib. Ana shuni zo'r. Mana bu sizlarga lifhack bo'ldi bu o'rtoqlar. Bunimiz tugadi. Endi boshqa ish qilamiz. Esinglarda qolsin bu. Zo'r narsa bu. Bu zo'r narsa. Hay, bunlar bir rahmat deysizlar. Endi nima qilamiz? Hozir qiladigan ishim birinchi aytvoling, mana qozoncha masalan. Mana muzlab yotibdi mana konteynerda ko'rdinglarmi? O'sha kun chuchvara tukkanidan qolgan qiyman bor. Sizlarchi oddiy tayyorlasanglar ham bo'ladi. Go'sht o'zini to'g'risizlar, qovurib olasizlar. Ozgina dimlab olamiz buni hozir. Yog' solamiz-da qozonchaga. Qozonchaga yog' solib mana.
ozgina yog' solamiz. Bu yog' ham o'sha kuni chuchvarani anaqa qiluvdim-u, o'sha yog'. Bulg'alagan yog'im. Shunga solib qo'ydim. Kim ko'rgan bo'lsa, men qasqonga yoqqa bulg'ani mana tegiga unlar cho'kib qolgan ozgina, ko'pmi? 2 qoshiqcha solamiz. Hozircha ko'p solmaymiz, ko'ramiz. O'sha yerga qarab ish qilamiz. Tak, 2 ta, mana 3 ta solaylik. Agar yetmasa keyin qo'shib yuboramiz o'rtoqlar. Tak, buni yopamiz og'zini. Hozir mehmon kelayotgan ekan uyimga. Mana qaranglar, mashalloh. Endi buni soldi degan odam bormi? Mana, ha, ko'chdi. Bismillah, mana. Yog'im qizigan yog'idi-da, mana. Qaranglar, soldim. Endi buni ichi olovga qo'yib qo'yaman o'rtoqlar. Qovuramiz, azgina pishirib olamiz. Azgina ko'p emas. Er ham eritib olaman, ham pishirib olaman ozgina. Mana qaranglar, bu bo'ldi. So'z taxtani olamiz, bularni hammasini olib qo'yamiz-da. Endi, ha, yana ma'mun etmadim sizlarga hozir. Ma'mun bitta nima gap? Mana ma'mun hozir qaranglar, chuchvarani. Chuchvaramiz. Guruchni suzib oldim-ku. Kraninglar bo'lsa, сразу yuvib olinglar. Ko'rmadi. Kraningiz yo'q bo'lsa, darrochi suvga solib qo'yinglar, suvli tovoqqa. Qotmaydi-da, bir pasda toza bo'ladi. Shuning uchun mana setkalarim bitib qolmaydi. Agar bunaqa narsani ishlatdinglarmi, darro yuvib olinglar. Yog' bo'lsa, gellab yuvib olinglar. Mana bunaqa guruchlarni shunday yuvasanglar ham bo'ladi. Mana men uni yuvib qo'ydim, top-toza suv bilan turibdi mana. Yog'lari yo'q. Bo'ldi, bu ishimiz ham bitdi. Ko'rsatdim. Endi nima qilamiz? Endi yog'i ham olib qo'yamiz, hozircha. Hozircha olib qo'yamiz. Keyin yana ko'ramiz. Endi nima qilamiz? Tak, bismillahirrohmanirrohim. Endi xamir qoramiz o'rtoqlar. Kirmoshdan aylanadi, xafa bo'lmanglar. O'chirib turaman yoki hozir to'xtaylar. Nima qilamiz endi? Qaraylik, 2 ta tuxumni chaqib olamiz, birinchi bo'lib. Tuxum solmasanglar ham bo'ladi, solsanglar ham bo'ladi. Men har doim solaman, bilasizlar. O'z 2 ta tuxumim qolgan ekan. Shuni solaman. Hech qo'yishmaydi meni. Mana oqini olib tashlang. Nimaga olib tashlash kerak buni bilmayman. Qo'yishmaydi. Olib tashlang, olib tashlang deb. Men buni olishni o'zi bo'ladim o'rtoqlar. Hech hayotimda eshitmaganman. Hamma narsani o'ylab topasizlar-da. Mana olib tashlayapman. Bir xilla qo'ymaydi. Ay Gulnora opa, nima olib tashlamadingiz deb. Mana olib tashlayapman. Shuni olib tashlash kerak, nima olib tashlash kerak bilmayman qo'l. Olish osonmi men? Men chiqmayapti. Men optashadim. Optashing deyishura, etinglar menga nimaga optashish kerak buni, nima qiladi? Tuxum ichida narsa bo'lsa bu. Bilmayman. Nimani o'ylab topasizlar deyish qilib. Tak, mana tuxumni soldik. Endi bu yerga bir yarim litrcha suv, tuz solib qo'ydim, o'rtoqlar. Yaxshilab eritib qo'ydim tuzini. Sovuq suv, sovuq suvga tayyorlayapman. Tak, buni olib qo'yamiz bo'ldi. Kompot olib chiqib ketdilar dodi. Kompot deyotgandim, qarasi ko'p kompotim. Bismillahirrohmanirrohim. Suv solamiz. Qaranglar, yarim litr suv bo'lsa, 1 kilogram un yetadi. Bo'ldi. Mana, hozir hammasini qorib yuboraman, endi yarim, men bilmayman qancha borini qorib yuboraman. Yarim litr suvga 1 kilogram un, 1 litr suvga 2 kilogram un. Bismillahirrohmanirrohim. Endi buni qoramiz. Bismillah. Ay xudo, xamir xasib tayyorlayapman. Etdimmi yo'qmi sizlarga? Xamir xasib tayyorlaymiz. Rosa ko'p tayyorlardim. Bolalarim uydaligida endi hammasi yoshligida-da. Keyin tayyorlamay qo'ydim. Ancha bo'lishi kelinim bor edi tayyorlaganmiz oxirgi marta. Bismillahirrohmanirrohim. Mana hozir qorib olamiz endi. Tuxum aralashib ketadi o'z xudo xolasimi. 3 ta. 4 ta. 5 ta. Menimcha shuni o'zi yetib qoladi inshaalloh, yetmas deb yozdi aslida so'radi. Mana bismillahirrohmanirrohim. Sho'r suv qildim. Qaranglar, yarim litr suvga
Bitta katta qoshiqda to'liq tuz soldim o'rtoqlar. Nomakop qilasizlar deyin. Burundan ham nomakop deyilardi. Onalarimiz nomakop deyishardi xudo rahmat qilsin onalarimiz. Nomakop degani shu sho'r suv degani. Sho'r. Ko'proq ekan. Yarim litrdan ko'proq ekan suv. Hozir yana un solamiz bu. Bilmadi sразу уже un ekan. Bismillah. Solamiz. Ey Xudo, o'zingga hamdu sanolar bo'lsin. O'zing beda shukronal etam. O'zing qo'llab-quvvatlagin. Ey yurt oldi yuzlarim yorug' qilgin. Sharmanda qilmagin. Mana qosqonli toza. O'sha kuni shu chora pishirganmiz. Yuvib tozalab qo'ydik uni. Hozir xamir hasib tayyorlayman. Inshaalloh. Xolasi. Yaxshi chiqadi degan umid ancha bo'ldi lekin buni tayyorlamagan bilmayman shu hech hafsala qilmaymanda nimaga unaqa man bilmayman bolalaringiz ko'p bo'lgani tayyorlaysizda lag'monlar ko'p tayyorlardim uralar ko'p tayyorlardik hozir endi kamchilik bo'lganingizdan keyin odam erinchoq bo'lib qolar ekan mana xudo xohlasa yaxshi xamir bo'ladi inshaalloh Namlanıcı, namlak tozalı var ile her dem tavalan yuv yuv taşım ile iç dolu unlu kuremende bir hala yuv taşım ile akım ile. Namla tozalı var ile. Bana kul ile de gene kelim çüşerdi hamur ile yan. Bunu tozalısı ile. Yeni silege bitti. Ana kanı eti veren silege. Uşakını bitti esmen eti vakti de. Ana kanı kamin deriyoz vakti. Gülnar hep bize gen. Mana parasatni to'g'risida gapiring. Oddiy narsa aytib beraman. Parasat qanaqa? Nima parasat? Farosat nima o'zi? Farosat mana shu unni ham, mana shu tozalab olishini ham farosat. Keyin sizga birov bir narsa aytishdan oldin o'sha ishni qilib qo'ydingiz. Masalan, mayli ish bo'lmasa boshqa narsa. Yaxshilik nimadir bo'lsa ham. Ana o'sha ham farosat. Mani qaynonamli tardilar har doim. Gulnoraga ish buyuraman desam u man aytgunimcha qilib qo'yardi deganlar o'zimga aytganlar uni o'zimga u sizlarga maqtanish uchun aytmayman manga so'raganlari uchun aytdim hozir esimga kelib qoldi o'zini aytmoqchi emasman endi sizlarga bir narsani aytib beraman yaqinda birov manga aytib berdi buni ey xudo o'zingga hamdu sanolar bo'lsin yaxshi bir inson aytib berdilar o'g'illarini uyiga boribdilar keyin borgan ekanlar endi borganlaridan keyin qo'llarini yuzlarini yuvadilar uzoq yo'ldan boribdilar keyin shu bilan katta yosh ayol albatta navrali borsalar kelinlari sochiq beribdilar endi sochiq bering debdilar qaynona aytyaptida endi keyin sochiq berdi artibdilar yuz qo'llarini artib o'tirib endi choy poylar ichishibdi boshqa qilishibdi keyin o'g'li kelibdi ishdan ishdan o'g'li kelgan ekan xotiniga nega buni bu tahorat sochiq bo'tga ilib qo'yding deb shu onani oldida ko'rsatayotganmishda shuni keyin anaqa u xotin aytib beryaptida manga hech narsa bilmagandek eshitmagandek o'tiraverdim deydilar ular keyin shunday ham deydilar yomon gumon qilmadim balki shu sochig'i qolmagan bo'lsa anavi yuzartirgan sochiqlar ja xunuk bo'lsa shuni bergandir deb o'yladim deb aytib beryaptilar manga qaranglar endi mayli yoshlarimizga xudo insof bersin birinchidan olloh o'zi asrasin har xil yomon yo'llardan lekin bu qaytar dunyoda o'sha ayol aytyaptilar hech qachon man bolalaridan qaytsin demayman deydilar mayli deydilar qo'limdan kelsa shularga deydilar anaqa qancha bo'lsa yordam qilgim keladi qo'lim kaltaroqda ilojim bo'lmaydi bir xillada deb gapiryaptilar shu ayol qaranglar shundayam shu kelinga mana agar boshqa qaynona bo'lganda o'sha yerda o'zida janjal qilib hamma ko'tarib o'g'liga qo'shilib bir narsani qilardida mana shu ham farosat o'rtoqlar o'sha ayolga man o'zim hayron qoldim gapirib berganlarida to'g'ri qilibsiz dedim nima qiladi hech narsa qilmaydi yuvsa ketadi deydiku shunaqa shuning uchun o'rtoqlar og'ir bosiq bo'lamiz o'zimizni bosib olamiz
O'sha kelinim bir kun qilgan ishidan o'zi pushaymon bo'ladi. Keyin lekin qaynanasi o'zini to'g'ri tutgan, mashalloh bildirmabdilar. Hech narsa bilmagandek o'tirardim dedilar. Mayli dedilar. Anaqa qilib ko'nglim ham og'rimadi dedilar. O irkanmadi man dedilar. Shunaqa qilganiga dedilar. Yuvilgan sochi yuvganmandirmishlar kelinlari o'g'illariga o'sha ayollar. Shuni aytayotganlariga man aytolmandi. Mana qarayli qanaqa odamlar bor o'rtoqlar. O'zimizni bosib olamiz. Mayli yoshligim Xudo insof bersin. Birinchi o'zimizga insof so'raymiz. Mana bu ham bitta farosat. O'shaning uchun yoshlar nima deydi? Birov mana qarayli bitta sochig'i qo'yinglar uyinglarga. Har bir inson bu yoshmi qarimi farqi yo'q. Bitta toza yangi sochi qilib qo'yinglar. Mana birov keldimi uyinglarga darrov olasizlar deb berasizlar. Mani uyimda har doim mana o'zim eskirog'i tutsam ham bitta sochiqim har doim turadi. Mana olib qo'yaman har doim. Endi bo'ladi-da hayotda yetishmovchiliklar. O'shaning uchun har doim bitta sochig'ingiz отдельный tursin. Mehmon kelganda lup etib qo'liga berasiz. Teparoq joyiga qo'yib qo'yinglar. O'sha eringlar ham, bolalaringlar ham qo'li tegmaydigan joyiga. Birov kelganda darrov o'shani olib berasizlar. Uyatli bo'lmaysizlar. Ana. Ko'rdinglarmi nima narsalar bo'ladi hayotda? Og'ir bo'linglar. Hech narsa qilmaydi. O'shani yuzingizni artganingiz bilan bir narsa bo'lmaydi, lekin o'g'lingiz bilan keliningizni urushtirish kerak emas. Mayli, yaxshi yashasin bolalar. Ilohim qo'sha qarisin. O'shanaqa kelinlarga ham Alloh o'zi insof bersin, ilohim. Mayli, yaxshilikda bo'lsa o'shanga balki anaqasi bo'lmaganmi, sochig'i bo'lmaganmi, kim biladi deysiz, endi nima bo'lgan Xudo biladi. Alloh o'zi kechirsin shunaqa odamlarni. Hozir ham mana aytmoqchi edim sizlarga. Tahoratlarni olib, tirnoqlarni olib, so'nglab yuvib, qo'llarni bismillah deb qilinglar, ovqatlan. Xo'pmi? Hammangizga shuni maslahat beraman. Yoshlar ayniqsa, qarilar ham shunaqa. Mayli, Alloh ham qarilsa, yopishib ozgina yana unib yuboraman. Oq un bu. Vishi surdim. Oğlum getirdim kiçkinaya aşk onu. Hop ki bir oğlum durdum. Açtı. Tuğrumuzda magazinde sattı attı. Hop ki uşatıp koyuştu bereket hop 5 kilo ekmeği içi de. 10 binden şekerli. O zaman aldım da. Bir iki gün aldı. Yani nümayla pişirdim. Kekisle pişirdim ko. Kopyla sonra hepsini yan gelgin nümay pişiririz. Yan gelge pişirmeyim ama. Hiç neredeyse. Burunlar arası tergerlik kur aradım. Hazır ona kadar yok. Bir iki yıldan beri umman tergerlik kıyma. Şu yendi ne varam tuğruyen kuni bulan için bollarım hemen kelimiz değişti. İlacım yok. Mayla kelisin oturup geçsin. Birbirimle gaplaştı. Canı kırdı ne varalarım birbirimle oynaştı. Vay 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 şuna kadar mazza kılıştı. Allah ki hamdü sana ala bulsun. Mayli tug'ilgan kun bo'lmasa ham, yangi yil bo'lmasa ham mayli. Faqat shu bolalarim bir-birimdan ittifoq bo'lsin ilohim. Ey Xudo, o'zing sharmanda qilmagin el yurtga. Allohim, o'zing qo'llab-quvvatlay. Shunaqa narsa. Shunaqa voqealar bo'pti. O'rtoqlar darrov yomon komment yozmanglar. Mana shunaqa bo'pti deb. Mana oldin o'ylanglar. O'sha qaynanani o'rniga o'zinglarni ham qo'yinglar. Kelinni o'rniga ham qo'yinglar. Balki o'shani ham endi tuzukroq sochig'i yo'q bo'lsa uyalib o'sha sal tuzuk bo'lsa shuni bergandir. Xudo biladi endi. Yaxshi gumon qilamiz. Endi iloji yo'q. Shunaqa. Shunaqa gaplar o'rtoqlar. Mana shunaqalar ham bo'ladi hayotda. Hamma narsa bo'ladi. Hammasi tayyor turing, ma'lumotlarni tozalaveramiz. Bir kuni yosh qizmandi, keyin o'rtog'imga kirdimda yon qo'shnim. Keyin bo'lsa odami ko'p edi, bolalari ko'p edi, ularni galupsi qildilar-da. Anaqa tokosh edi manimcha, baydan galupsi. Anaqa do'lma deysizlarmi, biz galupsi deymiz endi. Shu tushunishinglarga oson. Keyin o'sha galupsi qildilar-da, keyin bo'shadi, qarashibordim shekil deydi. Keyin o'sha anaqa qozondimmi? Tog'arada qilingan anaqasi, ot qurgur qiymasi. Shu bilan
O çetlerimde artı alıp sızırsam ana kara gül edip yapırardılar bana gül edirdiler. Vay gülene kara kopken işini bana kara vay bereket olsun dedim. Şimdi dua kıyanla bana şu ayol. Ortağımla ailesi ötüp gittiler. Ahiretler rahat olsun, joylar cennette olsun. Karayla kanaka hamur tutturdu. Stollar artık tozala valama elbette. Uzun stollarım tüm yartıladı. Hüdaya şükür, Allah'a şükür. Ben karayla kanaka. Akınca çıraylı bulat değil mi? Sergine kul yapışıvat. Benim ala yoyamız. Unlap, unlap. İnşallah. Yeni bunu bir pas tındırıp koyamız ortağla. Bir anda kıymasını tarifliyemiz. Bunu tındırıp koyamız değil. Yine kıymasını tarifliyemiz. İnşallah, inşallah. Az gene müşlegençe, müşlegen rısı yakış. Hamur. Müşleş geri. Bana birbirine utadı. Bir hılcaylar kuşulmayı koyuyor. Biz kuşuladı. Maşallah kattı kattı müşleyin. Şuna kadar dişerdi bize. Yanılarımız iyi kadar. Kattı müşle, kattı, kattı. Aman kuda rahmet bugün ne yapardı öyleyim şu an. Kattı kattı müşleyle dırdır. Şuna hazır. Kızım uşuat o ay ne megisiz her gün canlı efir kıvaz un hakkı mıyın kem kemden koyayım dedi. Küçükken oğlum olsa o ay koyuverin. Kaçan haklısıyız uşan dedi. Gördünüz mü? Anaka, her kelle de her fikirde ama her hal öyleydi. Bana. Şimdi kullan yuvamız bu neçe? Hazırca. Mamın da akıl hazır şey yapıp durayım. Paket de alıp koyamam. Kullan yuvalamam. Şimdi ki gurucu solamız. Bismillahirrahmanirrahim. Gurucum sal uttu desilacı. Bundan sal hamurak pişiriyle. Şimdi ben bar üyde her zaman yetemem. Üstelik bar nesilem işlet var için terlevamam. Hem uzun anca bulun terleme gelmem. Haz solamız değil mi? Bitti kasası gibi. Kuramız, kıymamız kaynak. Eğer kıymamız tuzur abusu, yani bitti. Hani kosanı sovar ama. Maşallah. Bas kuruyla içi. Bizim ateşi kaldı. Kızıl guruç. Tamam bu buldu. Şimdi hazır kıymamız. Yonamız yonuge. Bismillah. Bana kareli kıyma kanaka buldu. Yağlı. Hazırca yağını kamera sağlamam. Bilmiyorum ki çok gitmez. Eğer yakışı bulsa kendim savarım. Bismillah. Kuramız bas. Allah. Uzun kullasın. Anlıca hemen savarım onu. Yağlı. Yağlı. Az yine piyaz su içten indim. Kuru bu kamiydi şimdi. Anlatamız. İçeri sağlayalım yanımız. Bunu aralaştırıp kuramız diye hazır. Eğer yani tazval etse gurut sovaramız. Olmasa mı sanmıyımız? Şunun için ben hemen şu gurutçumu sel çelle pişken bugün yakışı bolar. O zaman nümalarını. Yani için münge hazır zırı sovaramız. Hazır. Sovaramız. Zırı sovaramız. Erle bari. Bana karayı az yine yine. Küçükine kaşıkçağın uçu da zırı. Solamız. Kiyen mam az gineçe anakayım. Reyhanım barı. Kem. Dikişkine karşı uçu da bunuyum solamız. Kup samimiz ortalı. Çünkü içi zilinem salimi de var mende. İçi. Bana. Karıyla. Altı tane. Altı tane. Karamuruz dümala. Hemen bir takım izgala varım. Mazasını. Kup somayla, kup sosiyla u mazasi jib boshqa chop ketib qoladi de ovqatni. O'zini ham mazasi bo'lsin de. Hamchi ani qiymamda ham bor de mana hozir. Bismillah. Soldik. Buni endichi bungacha ozgina qizil sovaramiz. Qopqon shep qonasin de. Qopamiz ozgina. Mana qarayman qancha mana. Bular mana shkaf ko'ringlarchi bismillah. Yana bitta qoshiq solaman qizil ro'tali. Mana.
asal mazasi boshqacha bo'ladi, rangi chiroyli bo'ladi. Kasal ovqat bo'lib qolmaydi. Mana qaranglar anaqa. Kashnich urug' bilan ukrop i azgina chesnok bor edi de, shuning uchun soyma yo'q bo'lsa soymaylik, hech narsa qilmaydi bu. Borligi uchun sovurmayman men. Ha shu nimadan qoluvdi de, to'g'rab qo'ydim. O'sha kuni markabcha tayyorlovdim. Karam ham tayyorlab qo'ydim. Ana Xitoy karami, karis karami nima deyish? Men endi buni yaxshi aralashtiramiz. Qarang, hali tuz solmadim. Nega? Aytaman. O'zi guruchchi tuzda pishirdim. Keyin mana qiymamga ham tuz solganman. Albatta bu anaqan qiymasi etdim-ku, chuchvaraga tayyorlaganim. O'sha qiymani solardim. Mana. Maşallah. Mana ichi-chi chiroyli bo'lsa yaxshi de. Oppoq qo'ysanglar-chi, ovqat biram. Alloh o'zi kechirsin. Mana shunaqa qilib tayyorlaylar. Agar men sotgan narsalarim bir ikkitalari bo'lmasa hech narsa qilmay tomasanglar ham bo'ladi. Guruchni qiyma, piyozni o'zidan tayyorlaylar. Azgina qizil bar hammada bor. Agar qizilingiz bo'lmasa tomat sovarsanglar ham bo'ladi. Mana bunaqa chiroyli chiqadi de ovqatingiz. Bo'ldi mana. Qiymamiz ham tayyor inshaalloh. Mana hozir buni darrov tugamiz deb qozonga qo'yamiz. Mana solmadim, ana yarimta guruch solmadim. Mana shuni o'zi xudo xolasi anchagina bo'ladi inshaalloh. Mana yiri nimalarni endichi qo'lda maydalab olish kerak bular. Xudo o'zingga shukr Allohim. Mana mana qora ish narsa qilmay bittasi ko'proq tushuradi. Mana bunlar bilan bilasizlar. Qaranglar. Endi bunichi hozir birpas tindirib qo'yamiz, turib tursin deb bu. Endi xamirimiz bilan ishlaymiz. Xo'p, mana qo'llarni chayib olay. Bismillah. Azgina un qovaramiz. Bismillah. Xamirni qaranglar, qanaqa bo'lgan. Maşallah, maşallah. O Gulnora bilir, rəs üstə desəm ishonmaysizlar. Nəriyə bə şəkil kesədi yəni. Xafa qoydum, mən qalanım, nəriyə qoçıq qoydum. Yürürəm, qıtmı bolədi, yüzün bolədi, yürürəm, Gulnora bəlim. Ana qası, bismillah. Kesədi yəni, oşxan edəkəm, bismillahirrahmanirrahim. Katta katta qilmaymiz, kichkinaroq qilamiz. Uchga bo'lib qolaman, o'rtoqlar zuvalan. Mana ustolim kichkinada, hamcha tez-tez tugib, tez-tez qo'yib yuboramiz. Inshaalloh. Qaranglar, suv ko'tarmaydigan un ekan. Bir xil unlarchi shunaqa bo'ladi, mana bismillah. Bismillahirrohmanirrohim. Uchta zuvala tayyorlaymiz. Lekin oppoq buni. Bismillah. Buni ochib yuborasizlar. Xuddi shuna hozir uchalasini tayyorlab olaman. Ozgina un qo'yardim. Ozgina ko'p emas. Mana bunday qilib orqasini yig'ib olasizlar-da, sekin dumaloqlab. Mana bunday qilib zavuq. Hozircha mana kuchim kam, uje mana mamtlam og'rib ketyapti-da. Yoshligimizda mashina qilib 30tadan, 40tadan, 100tadan hammamnikiga borganmiz, ammam noyob sotardilar-da. Ularda 100ta 200tadan mana shunaqa zuvala olardi. Uyda 20ta 30tadan zuvala, mana shunaqa qilib. Zuvala deyiladi bu. Mana shunaqa. Endi buni tindiraman. Mana ikkitasini olib qo'yaman, mamisini ozgina ochib qo'yamiz. Yoyilish oson bo'ladi shunda. Agar ochib qo'ymasanglar qiynalasizlar yoygan. Mana. Shunaqa. Ana yo'l pashcha kirib ketdi. Qotta pashcha. Kun issi shunaqa deb pashchalar chiqib keladi. Qotta pashcha kirib ketdi uyga. Biz ishini ochdim shunaqa issiq. Buguncha 8 gradus deyishdi. Mana bo'l bunisi bularni o'rab qo'yaman paketlarga. Mana bismillahirrohmanirrohim. 5 minutmi turdi ko'ramiz, hozir yoyilishini qaraymiz. Mana qo'lda yoyvasanglar ham bo'ladi. Mana shunaqa shingil shingil qilib hayotimiz ham o'tyapti, xudoga shukr. Qaranglar, mana bismillah. Endi chetini ozgina yoyvaramiz. Hamir chetlarini. Qalin bo'lib qolmadi-da shu. Kichkina o'qlog'im qayerda bilmayman. Ey Alloh, o'zingga hamd va sanolar bo'lsin. Shu shunaqa anaqalar. Yana nimalar. Buni hozir yoyamiz, tugamiz. Keyin hali kechqurun balki yana prima efir qilarmiz.
iftondan keyin faqat inshaalloh. Mana bismillah. Qo'yamiz. Ja yuqa ham qilib yubormaylik. Ja qalin ham qilib yubormaylik. Xo'pmi? Xamirni. O'rtacha anaqa mayinroq xamir bo'lsin. İlacı bo'lsa şu oq undan qilib yuboringlar, bishi sort iloji bo'lsa. Men ko'rdinglar tuxum solaman. Unlab, unlab yoyaveramiz. Xamirimiz yumshoqgina chiqqan. Men usta emasman, o'rtoqni o'zim uyga qo'yganimni ko'rsataman. Sizlar bundan ham yaxshilab tayyorlang. Va siz shirin mazali chiqadi, xamir xas. Rosa ko'p tayyorlardim. Keyin-keyin bolalarim hammasi anaqa bo'ldi, endi choylanib hammasi o'zimdan o'zi jufti bilan bo'lgani uchun kamroq qilaman, lekin tayyorlash kerak, bitta zuvali tayyorlasak yetadi. Mana sizlar bahona tayyorlayman. Sizlarga ko'rsataman. Hozir yoyvoring, oxirigacha mana shunaqa qilib yoyaverasizlar, aylantirib, aylantirib. Aylantirib, aylantirib yoyaverasizlar. Chetini sarpay yoyvoring. Anaqa joylarini. Qanaqa usta xotinlarni ko'rganmi? Rossa norinlar qilishardi urug'larimiz. Patarlarni o'zimizni uyda yopib, anaqa amakim ayollari o'sha patarlarni suv ichib olishardi. Oq yog'li qilishardi unda. Patarlar. Shunaqa. Hozir hamma narsa tayyor-ku. Allohga shukr. Alhamdulillah. Odam ham ko'p, endi bir narsa tirikchilik qilish kerak edi ular. Hozir yoyvoling. Qo'ying, mana mana shuni yoyaverasizlar. Mana azizlarim, xamirni yoyib oldim. Endi buni taxlimizda kesamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Sal kengroq xuddichi. Anaqa mantiga tayyorlayman, shunaqa tayyorlaymiz inshaalloh. Xamirimiz chiroyli, mashaalloh. Sal endi piyolam qani mani. Qani mani tosh oynami nima deydi? Tosh oynam dedim. Otamdan qo'ying. Mana qaril mashchi sarpam deb piyolam. Oxirgisi qoldi yo menimchi. Onalarimiz, otalarimiz. Shunda kesamiz o'rtoqlar. Kulonka kesilmasligi uchun sabzi taxta qo'yamiz. Mana. Tak, pichog'im xo'l ekan, artib yuboramiz. Ozgina piyolaga urib yuboramiz pichog'i. Nega deb so'ringlar mana. Xamirchi, mana agar pichoq o'tmas bo'lsa, mana yopishadi xamir, shuning uchun bunday qilib mana qilib yuborsanglar, keyincha artib yuboramiz buni. Mana. Sizlarga ko'rsatib beraman. Bismillahirrohmanirrohim. Yog'dan kesishni boshlayman. Hozir ko'rsataman sizlarga. Sal surib. Bismillah. Mana ko'ryaptimi meni qani? Yaxshi. Mana qo'yamiz. Mana qarang, piyolani qo'yamiz. Katta piyola bu. Buringi katta piyolalar o'zimizni. Mana mana bunday qilib kesamiz. Sal ikki yonidancha 2 mm'dan qoldirdim. Ja kichkina bo'lib qolmasligi uchun. Lekin kichkinaroq qilsanglar ham bo'ladi. Mana sekin sabz taxtaga suramiz. Klonkada kesmanglar xamirlarni. Mana ozgina ikkita chetidan qoldirib olaman 2 mm'dan. Katta piyolada. Lekin katta bo'lib ketishi mumkin. Mana qanaqa bo'lsa ham nima deydi? Shirin bo'lsa bo'ldi, ichimizga kiradi inshaalloh. Ochvaring xos. Mana shunaqa hozir kesib chiqaman. Bunaqasi, keyin unaqasi ham qo'yib kesamiz mana. Bu yoqqa qo'yishim kerak edi. Bunaqa. Yoqdimi o'zi? Gapiryapti. Mana. Xudo xohlasa, va kecha dorda urishdilar-ku. Ovqat qilmadi endi. O'zi kecha mastava qilmoqchi edim, keyin qarasam yana u bu narsalar bor-da, yeyiladigan. Agar hozir ovqat qilsam qolib ketadi u. Shuning uchun ovqat qilmadim. Uni mana endi rost ekan, bugun hech narsa qolmadi. Mana endi buni yoyamiz yana. Xuddi xuddi mantiqga bismillah, mamlarni ham yoyaveramiz. Ey xudo, o'zingga shukr, o'zingga hamd sanamiz. Uchinchi to'g'rilaymiz o'rtoqlar. Endi katta yoshlilar biladi, yoshlar.
Hammangizga rahmat. Chiroyli komment yozganingizga. Mana. Chiroyli qilib tugamiz buni. Rosa ko'payib ketadi. Mayli, endi ko'rganingizcha ko'rasiz. Uchini bir xil qilib taxlaymiz. Shundachi ulavaraman-da anaqa joyini. Nima deydi anu? Bir xil bo'ladi-da uchi bu yoq tarafidan. Shunaqa qilib, hozir buni ham xuddi shunaqa qilib piyolani qo'yaman-da, ikkita chetidan 2 mm'dan qoldirib kesib chiqaman. O'rtoqlar. Bo'ldi, hozir. Mana qaranglar, kesib qo'yibman sizlarga ko'rsatmasdan, mana. Xuddi shunaqa kesib chiqaman buni ham piyolani bir xil chiqadi inshaalloh. Mana 2 mm'dan qoldirib olaman, ja anaqa kichkina bo'lib qolmasin deyapman-da. Mana bo'ldi, tayyor. Endi tugamiz inshaalloh. Bular bo'ldi. Kerak emas narsalarni olib qo'yamiz stoldan. Endichi qosqonning disklarini yog'lab olamiz. Mana yog'. Piyolani solib qo'ydim. To'kilmasligi uchun. Mana yog'lab olasizlar. Yog'lab yog'lab taxlaymiz. İnşallah. Hozircha ikkitasini yog'layman. Qaranglar, qosqonni tagiga har doimcha lagan qo'yinglar. Lop etib stol ustiga qo'yib qo'ymanglar. Mana shu yog'lari tomsa hamchi stolga tommaydi-da, anaqaga laganga tomadi. Mana ko'rsataman, mana laganga qo'yganman, ko'rinyaptimi mana? Lagan, laganning ustida qosqon mana. Endi tugishni boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Hani ko'rinarmikan qatta tugishim kerak ekan. Mana, mana shu tugar ekan. Voy, Alloh o'zingni ham sanoli bo'lsin. Mana xamirimiz. Tozalab olaylik qoshiq sal. O'zingizga shukr, Allohga shukr. Aralashtirdim, bismillah. Tuzini ko'rmadim men, shuni tuzini ko'raychi. Sen pasta olayken ben gel. Bana karın maçtan sol esledi. Kıymanı. Sol. Ben ne yapıp orayımız bana karın. Daha orayımız. Sen çetir ağır ki sol esli. Sen pas ettirsen bu ölgene anıqa. Pas. Pas ettiriyoruz gene. Sıra yaşlı okumlar. Değişim. Qilasizlar-da. Mana bundan o'raymiz. Ja o'rab ham tashlamanglar mana. Bo'ldi mana. Bo'ldi. Mana mana tegi bormi? Shu yerda bilan qosqonga qo'yamiz listiga-da. Mana qona. Bundan. Mana bundan qo'yamiz. Bo'l. Yonlarini yopmanglar. Chunki-chi bilchillab qolgan. Mana mana shuni bundan bundan taxlab chiqaman hozir. Tugib-tugib. O'sha kuni menga sochiqqa taxlamayapsiz. Yo'q, magazinga qo'ygan sochiqqa taxlamanglar, klonkaga taxlaylar. Klonkaga taxlaysizlar-da, keyin uni shundoq to'kiladi klonkadan osongina. Mana, mana bunday solasizlar. Keyin sal chetrog'iga. Keyin o'raysizlar. Bo'ldi, mana mana jasq tashlamanglar. Mana bo'ldi, mana mana shundoq bo'ladi. Mana qarang, bu yog'i ham ochiq, bu yog'i ham ochiq. Osta chiroyli chiqqan hozir pishsin ko'rasizlar. Gulni olib beraveras usta. Xudoyim. Endi bolalar bo'lgandan keyin, oila bo'lgandan keyin hammani tarlab ko'rib bir joyda ko'rib, qayerdadir ko'rib qolib tarlaganman. Endi bunga voy xey necha yil bo'ldi bunaqa. Ancha yil unda hali hatto nariga oshxonada tarlardim bularni. Mana bundoq qilasizlar. Na o'raysizlar. Bu mana shunaqa qilib qo'yib qo'yasizlar. Shunaqa qo'yib o'ramiz. O'raymiz. Oyoqni darrov o'tirib olsak bizga iloji bo'lsa. Bucha agarchi meniki tayyor, mana qiymamchi pishdi, go'shti ham pishdi, nimasi ham pishdi-da, qiymammi. Piyozlari ham hamma narsasi sal chalaroq qilib qilsanglar undan ham zo'r bo'ladi. Meniki endi o'zi pishib qoldi. O'rtoqlar kaksikda Gulnor bilan bilasizlar-ku qanaqa tayyorlaydi. Mana shunaqa qilib hammasini tugib olamiz. Ko'rib oldinglar, tushunib oldinglar. Sal chetrog'iga sal uzunroq qilib qo'yasizlar. Tuzi-tuzi solinglar ichiga bir xillarga o'xshab, nomiga solmanglar mana. Qaranglar, zelniylar yo'q bo'lsa zelin solmanglar.
Nima deydi? Yani nima soldim? Zirapralarli bo'lmas, somaylik hech narsa qilmaydi. Men endi borligi uchun soldim. Ko'rasizlar, yo'q bo'lsa somay ham tayyorlar, undan ham shirin chiqadi. Mana, bo'ldi, mana qarang, qanaqa chiroq. Mana shu hammasini tugib olaman. Bo'lmasamchi 1 soatdan oshib ketdi. Azizlarim, mana tugi bo'ldim, mana qarang. Keyincha yana bitta sizlarga narsa aytaman. Mana mana teshiklar hammasini yopib tashlamanglar. Albatta qosqonda bir ikkita teshiklar ochiq qolsin. Par chiqadi deb pishadi o'shanda. Yopib qo'ysanglar dimlanib, suv bo'lib bo'kib qoladi ovqatingiz. Mana buningcha ko'pga qo'y, eng ko'pi 45 minut, 40 minutda pishadi. Chunki ichi pishgan-ku. Endi mana xamir pishsa bo'ldi. Mana 4 ta chiqdi bitta zuvalamdan. 4 ta list xamir hasib chiqdi. Endi buni ustiga hayronman nima qilamiz? Qatig'im qolmagan. Sarday qilaman yoki tayyorana qop chiqaman bilmayman. Hozir ko'ramiz davomini. Xuddi shuni ustiga sarday tayyorlasanglar bo'ladi. Mana chuchvara, quyuq chuchvaraga, mantilaga sardaylar tayyorlasanglar, unaqa qilsanglar ham bo'ladi. Yoki qatiqlab yesanglar ham bo'ladi. Qatiqlab yegan mana bunaqa. Chunki o'zi xamir bu, ichida yog'lar bor, ko'rdinglar boya. Yana sarday qilsanglar, u yana yog' bo'ladi. Undan ko'ra qatiqlab yesanglar bu. Maşallah. Mana ko'rdinglar, anaqa yoqqan bo'lsa like bosib, kommentariy yozib, obuna bo'linglar. Keyincha kolokolchikka bosib qo'ysangiz, sizlarga boradi mana shunaqa ajoyib, g'aroyib mana retseptlarim. Bunaqasini mana agar ko'rgan bo'lsanglar, aytinglar. Gulnora opa, mana xuddi shunaqa tugardi. Mana mana shunaqa tugarmi deylar, qanaqa tugardi deylar sizlar. Mana shunaqa tugaman. Lekin kimdan o'rgangan buni bilmayman, esimda yo'q. Ancha yil bo'lgan bunga. Bo'pti. Anaqaga qo'yaman. Olovga qo'yaman. Suv qaynab turgan suvga qo'yasizlar. Qosqonni kastrulkasini oldindan qo'yib qo'yasizlar olovga. Qaynab tursin, qaynab. O'rtacha qaynasin. Ja past qilib qo'ymanglar, bo'kib qoladi. Ja baland qilmanglar, suv qurib qoladi. O'rtacha olovda biqir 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 qilib qaynab tursin suv. O'shanda yaxshi chiroyli pishadi o'rtoqlar. Endi buni qopqog'ini yopamiz. Mana qopqog'imiz. Mana bu. Qosqonlarim xizmatda. Mana suvga olovga qo'yaman. 40 minutda olaman inshaalloh. Xos soat. Mana soatim 11 bo'pti. 11:40 da olamiz gazdan. Bismillahirrohmanirrohim. Xamir xasbimiz tayyor bo'ldi. Mashaalloh. Ana ko'ringlar. Nima ahvolga kelganini, mana lagan, laganga suzamiz. Tegacha anaqa qo'yib qo'ydim lagan. Yog'i suv oqmasligi uchun. Bismillahirrohmanirrohim. Oy. Rahim, issiq qo'y, issiq juda. Mana sizlarga xamir xasib. Hozir buni uyimga mehmon kelib qoldi. Mashalloh. Mehmon kelar eshikdan, rizqi kelar teshikdan. Mana. Issiq. Yaltirab chiqqan ko'rdinglarmi, o'rtoqlar? Mana. Oshpaz Gulnora opa, oshpaz. Mana, doda kecha bitta urishuvdilar, ovqatlarni tayyorlab tashlaymiz. Shunaqa erkaklar urushmasa shuday xotinlar. Haddidan oshadi. Mana. Voy, bu mana bular vashi bo'g'irsoq bo'libdi ikkinchisi. Bo'g'irsoqchalar. Mana. Mashalloh, mashalloh. Ko'rmadim o'zi, o'zim ko'zim qaralagani. Voy. O'zim ko'zim sobiyatini sizlarga ko'rsatmasdan. Sandaroq qo'y. Zo'ralaman deb. Mana, mashalloh, mashalloh. Voy, ana o'sha tushib keldi. Tuzi qanaqa bo'ldi, lekin ko'rsangiz xos sizlar bilan billa. Bungacha podvaldan mana qop chiqdim. Xullas, kana sarday tayyorlamadim. Nega deb so'raylar. Hozir bungacha podvaldan zo'r qovurilgan anaqam bordi, ajikam bor edi. Agar bilsanglar, ko'rib yurganlar biladi. E yana ovqatga soladigan, qizartiradigan, pishirganlar rostisi zo'r chiqqan mazasi. O'shandan solib qo'ydim. Xudo xolisa o'shandan qo'shib-qo'shib yeymiz inshaalloh. Buni tarelkalarga qo'yib qo'yamiz. Albatta, hozir ko'p suzvardim. Men chiroyliroq bo'lsin, ko'p suzaman o'rtoqlar. Ey, issiq. Mashalloh. Mana bu narsalarni qo'yib qoldi, bo'ladi. Mana ikkita yanachi, ikkita listi qoldi, ikkitasini suzdim. Yana bu yoqda tayyorlamaman. Boya guruchim qoldi-ku, uni ham tayyorlayman inshaalloh. Buni qosqonni yopamiz, chekka olamiz. Bungacha hozir mana ozgina zelin sepamiz. O'sha kundan zelin qoluvdi-da, mana chiroyli. So'limagan ham yuvib tozalab. Voy mashalloh, mazasi-chi. Vo. Hozir ko'rsataman sizlarga.
Maşallah, maşallah. Ben hamur hasıp süzdüm. Şirin anaqa içici suyuq qına bo'lgan. Mana bilinib tur. Halik o'zim yeb ko'rmadim o'rtoqlar. Sizlarga prosta aytaman. Bismillahirrohmanirrohim. Bo'lamiz. Bismillah. Mana qaraylar. Ay, maşallah. Mən azlarım qarayla. Mən bundan saldım. Oqatka saladigan tərləgən mən. Kiyin mən acikə saldım. Acıq bu. Yarmı acikə. Yarmı mən kestim. Sizdəki başqasını kursatım. Bolu. Bismillahirrahmanirrahim. Mən qarayla qanaqa su içini bub çıqqan. Kurdiyiləmi? Mən. Rosa məzəsiyəm zor. Oziyotkəm ısıq əkəndi. Isıq xarı. Xulas qalam. Tərləb yib qorasilə. Kim menga aytasizlar Gulnor opa tayyorladik mana bunaqa chiqdi deb mandan ham yaxshilab tayyorlanglar sizlar faqat xo'pmi buzuq ovqat tayyorlanglar mashalloh deylar hammanglar alloh uchun yaxshi ko'raman sog' salomat bo'linglar o'zinglarni ehtiyot qilinglar keyingi yana bitta chiroyli rolik olishimga menga duo qilib qo'yinglar Gulnor opa man buni ham tayyorladim mana qaranglar buni yaqinda tayyorladim yangi yildan oldin olib keldimda makrodan Keyin ma faqat qizilim rosa kam qopdi-da. Mana buni qilib qo'ysam bo'ladi vashe bunga prinsipi. Mana buni sovarsam ham bo'ladi bunga vashe xudo xohlasa shuni sovaraman. Bo'ldi mana ham kompotim. Bismillah qilamiz kompotni. Rosa shira zo'r chiqqan. Hammanglar Alloh uchun yaxshi ko'raman. Da Instagram kanalim bor, endi unga ham kirib turinglar. A'zo bo'linglar. Mana hozir yoqqan bo'lsa, tayyorlagan ovqatim like bosib, kommentariy yozib, kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'linglar. Hammanglarni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Kechqurun prime efir bo'ladi inshaalloh.